Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Milan Chelsea bilan muzokara boshladi. Chelsea yarim himoyasi Christian Pulisic faoliyatini Italiya chempionatida davom ettirishi mumkin. Mamlakatning amaldagi chempioni Milan amerikalik futbolchining vakillari bilan muzokaralarni boshladi. Bu haqda Marca nashri xabar bermoqda. Christian Pulisic London klubiga 2019-yilning yozda kelib qo'shilgan edi. Joriy mavsumda 21 ta o'yinda amerikalik futbolchi 1 gol va 2 golli uzatmani amalga oshirdi. Tomonlar o'rtasidagi kelishuv 2024-yilgacha mo'ljallangan. Angliya Premier Ligasining joriy mavsumida 20 o'yinda Chelsea 29 ochko jamg'arib, turnir jadvalida 10-chi o'rinda bormoqda. Keyingi turda Graham Potter jamoasi o'z maydonida Fulham bilan o'ynaydi, keyin esa safarda West Ham bilan uchrashadi. Manba Ronaldo o'z agentiga ultimatum qo'ygani ma'lum bo'ldi. Portugaliyalik futbolchi Cristiano Ronaldo Manchester United klubini tark etgandan so'ng o'z agenti Jorge Mendes oldiga o'zini Bavariya yoki Chelsea'ga joylash talabini qo'ygan. 37 yoshli futbolchi agar mazkur talab bajarilmasa, agent bilan hamkorlikni bekor qilishini ta'kidlagan. Bu haqda El Mundo xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Mendes esa o'yinchiga qarata jinni bo'lib qolibsan deya javob qaytardi. Natijada ularning munosabati yomonlashdi va Ronaldo'ning Al Nassrga o'tishini Mendes emas, futbolchining do'sti amalga oshirdi. Ma'lumotlarga qaraganda Mendes va Ronaldo'ning o'rtasidagi munosabatlarning sovuqlashishi futbolchining Real'dagi davridayoq boshlangan. Boisi o'shanda hujumchi Madridni erkin agent sifatida tark etishni istagan. Chunki u yangi jamoaga o'tib xuddi Messi kabi ko'p maosh olishni xohlagan. Mendes esa Real'da qolishni maslahat bergan. Yakunda agent haq bo'lib chiqdi. Chunki Ronaldo Santiago Bernabeu'ni tark etgandan keyin uning ishlari ortga keta boshladi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Eldor Shomurodovga Bundesliga klubi qiziqish bildirmoqda. O'zbekistonlik futbolchi qishki transferlar onasi yopilgunga qadar yangi klubga o'tishni xohlamoqda. Roma va Torino o'rtasidagi muzokaralar o'z jadalligini yo'qotdi. Chunki turniklar Romaning hujumchi uchun qo'ygan talablarni bajarishdan bosh tortmoqda. Shu sababdan Eldorning agentlari uning xizmatlarini chet elga, xususan Germaniyaga taklif qildi. Sky Sport nashrining xabar berishicha, Bayer Shomurodovga qiziqish bildirmoqda va uni mavsum oxiriga qadar ijaraga olmoqchi. Eldor Shomurodov joriy mavsum Rimliklar safida A seriyada 6 o'yinda maydonga tushgan. Bellingham yangi taklifni rad etmoqchi. Dortmundning Borussia klubi yarim himoyasi Jude Bellingham jamoani tark etishi mumkin. Daily Star xabariga ko'ra 19 yoshli futbolchi haftasiga 205 ming yevro maosh oladigan yangi shartnoma taklifini rad etmoqchi. Uni qo'lga kiritish uchun 5 ta klub da'vogarlik qilmoqda. Manchester City, Chelsea, Manchester United, Real Madrid va Liverpool. Bellingham joriy mavsumda Dortmundliklar safida 23 ta o'yinda maydonga tushib, 10 ta gol urdi va 4 ta golga assistentlik qildi. Uning shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Transfer Market portali futbolchini 110 million yevroga baholamoqda. Madrid derbisi oldidan Ancelotti'da muammolar paydo bo'ldi. Real Madrid jamoasi Ispaniya Kubogi dorasi Atletico Madridga qarshi bahs olib boradi. Ushbu o'yin oldidan qirollik klubi safida yo'qotishlar mavjud ekanligi ma'lum bo'ldi. Qayd etilishicha tarkibda Eden Hazard, Dani Carvajal, Aurelien Tchouameni va Lucas Vazquez jarohat orttirib olgan. Ular bugun ham jamoa mashg'ulotlarida ishtirok etmadi. Derbida qatnashishi noma'lum bo'lib turgan Alba bugun mashg'ulotlarga kirishdi. U o'yinni asosiy tarkibda boshlashi kutilmoqda. Ma'lumot o'rnida Real Atletico bellashuvi 27 yanvar kuni soat 1:00 da start oladi. PSG egalari Manchester Unitedni xarid qilmoqchi, biroq PSG egalari Manchester United klubiga qiziqish bildirmoqda. The Athletic nashrining xabariga ko'ra, Qatar Sports Investitsiya kompaniyasi Angliya klubiga egalik qilmoqchi. Kesi ushbu xaridni hozir amalga oshirish qiyin, chunki buning uchun kompaniya PSG'ni tezkorlik bilan sotib yuborish kerak. Ammo bu ularning rejalariga kiritilmagan. Yana bir muqobil variant ham bor.
Qatar kompaniyasi alohida yangi biznes tuzilmasini yaratishi mumkin. Lekin bu futbol regulyatorlarining har xil tekshiruvlariga olib keladi. Qatar prezidenti va Qatar Sports bosh direktori Nasir Al-Halefi Manchester United xo'jayinlari bilan uchrashmagan. Real A-seriyaning eng zo'r to'purariga arzon summa taklif qildi. Real yaqin kelajakda Karim Benzema o'rnini egallashga qodir yangi hujumchi qidirmoqda. Madridliklar ro'yxatiga Napoli forvardi Viktor Osimhen ham kiritilgan. Qirollik klubi 24 yoshli nigeriyalik futbolchi uchun Italiya klubiga 60 million euro berishga qaror qildi. Transfer mutaxassislari neapolliklar bu taklifni qabul qilmasligini ta'kidlamoqda. Chunki Napoli asosiy hujumchisini kamida 80 million euroga baholayapti. Osimhen joriy mavsum barcha turnirlarda 19 ta uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 14 marotaba ishg'ol qildi. 2020-yildan transfer qilingan futbolchining amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozgacha davom etadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.